Assalomu alaykum, azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Diqqat, tezkor xabar tarqating. Hurmatli kuzatuvchilar, qarindoshlar, og'aynilar, to'y bilan uchrashamiz. Hozir o'tirib, yoshligimiz, 2-3 yoshligimizdan buyog'ini eslab rosa qarindoshlar bilan o'tirdik, tabrikladik. Endi Xudo xohlasa, ertaga to'yga kelamiz. Bugun esa endi ketamiz. Mana, sahnalar ham tayyor. Endi обед. Hurmatli kuzatuvchilar, mana kunduzi borib Nasriddin Asrddinov va kuyovlar bilan tabriklab, biroz mehmon bo'lib keldik qarindoshlarnikida. Endi esa O'zbekiston xalq artisti Yodgor Sa'diyev va qizlari Munisxon kelin olyaptilar. Nevara kelin. Hozir qizlar bilan yig'ilib kiramiz. Muqaddasxon Xoliqova, Zuhraxon Ashurova, Saida Rametova taklif qilinganmiz. Imkoniyat bo'lsa, to'ydan sizlarga lavha tashlab turaman. Yakkasaroyda to'y. Mana, Saida opam Samarqanddan yetib keldilar, Samarqanddan. Barchaga assalomu alaykum. Hammaga xayrli yakshanbalik, xayrli kun. Biz oilaviy toqqa ketyapmiz, oyi. Привет. Assalomu alaykum. Go'sha ham bor. Go'shani ko'rsata olmayman, zarurlab ketyapman, o'rtoqlar. Oilaviy toqqa ketyapmiz. Shunaqa. Xayrli kun hammaga. Go'sha, qayerga ketyapsan? Муляж камеры 200 метров.